Hurmatli talabalar, navbatdagi darsimizni boshlaymiz. Bugungi darsimizning mavzusi logistik markaz va transport logistik markazini tuzish tamoyillari. Biz demak bu mavzu haqida ozroq o'rganib, oldingi darslarimizda tushunchaga ega bo'lgandik. Shu ma'lumotlarni mustahkamlab, yangi bironta yana ma'lumotlarni o'rganib olamiz bugun. Demak, logistik markaz o'zi nima haqida ekanligi haqida bildik. Logistik markaz mijozlarga xizmat ko'rsatuvchi, demak, korxona hisoblanadi va o'sha doimiy ravishda bozorlarni tahlil qilib, mijozlarga qulayliklarni o'rganib boradi. Logistik markaz tuzishning asoslari bizda mana ekranda ko'rsatib o'tilgan bir qancha, demak, logistik markaz tuzishda nimalarga e'tibor qilishimiz kerakligi haqida ko'rishimiz mumkin. Bu haqda, demak, oldingi darslarda ham gaplashgandik. Ko'pgina, demak, o'sha ishlab chiqarishda asosiy maqsad bo'lib, bozorda mahsulotlarni sotish hisoblanadi. Bunda bizlar bir qancha o'sha parametrlarga e'tibor qilishimiz kerak, ya'ni mahsulotlarni taqsimlashning vazifasi o'sha aholilarni da moddiy oqimlarni qayerga yo'nalganligini to'g'ri tahlil qilish, o'sha yerlarda zavodlarni, bozorlarni joylashishda, demak, markazlarni qo'yish hisoblanadi. Shu bilan birga, demak, ko'pgina komplekslarni joylashtirishda geografik joylashuviga, qayta ishlab chiqarishda mahsulotlarda obyektning turi, aholini qayerda o'sish darajasi bo'layotgani kabi bir qancha parametrlarga e'tibor qilishimiz kerak bo'ladi. Bizda logistik markazlarni tuzishda va ularni qayerga joylashtirishda bir qancha omillarga e'tibor qilishimiz kerak bo'ladi. Hozir shu omillar bilan, demak, tanishib o'tamiz. Eng asosiy omillardan biri bu tabiat resurslari hisoblanadi. Ya'ni o'sha biz ishlab chiqarishimiz kerak bo'lgan xomashyo manbalari qayerda joylashgan va unda geografik o'rni qanday tuzilishga ega ekanligini bilib olishimiz mumkin. Chunki bizda qayta ishlash va tashish jarayonida, bozorga yetkazish jarayonida, qayta ishlov vaqtida massalarning ortishi va kamayishiga qarab bizda bir qancha o'sha qayerga joylashtirishimiz kerakligi haqida ma'lumotga ega bo'lamiz. Bu mana video darsimizda ekranda ham ko'rinib turibdi va buni oldingi darsda ham ozroq gaplashib o'tgan edik. Bundan tashqari, tabiiy resurslardan eng asosiysi bu suv mahsulotlari, suv resurslari hisoblanadi. Chunki qaysi bir korxona yoki tashkilot bo'lmasin, albatta suv resurslari albatta kerak bo'ladi. Masalan, o'sha texnologiyalarni o'z vaqtida sovutish, yuvish va qayta ishlash jarayonida to'g'ridan to'g'ri foydalanadi va bundan tashqari yog'inga qarshi sug'urta hisobida ham, demak, suv resurslari bizda albatta bo'lishi kerak bo'ladi. Keyingi omil bizda aholi omili hisoblanadi, chunki aholi qayerda ko'payapti, qayerda aholida xaridorlik qobiliyati ko'p bo'ladi, o'sha shu jihatlarni ham e'tiborga olib bilsa, demak, o'sha hududda logistik markazlarni, firmalarni tuzishimiz kerak bo'ladi. Keyingi omilimiz ishchi kuchi omili bo'ladi. Ishchi kuchi albatta har bitta korxonada bu majburiy omil hisoblanadi bu ham, chunki o'sha uyushmada malakaga ega bo'lgan, yaxshi ish stavkasiga ega bo'lgan, demak, kasbiy tayyorgarligi yaxshi bo'lgan ishchi kuchini rivojlanishi ham bizda eng asosiy omillardan biri bo'ladi. Bu haqida ham mana biz ekranda ko'rishimiz mumkin. Demak, ishchi kuchidan keyingi omilimiz bizda soliqlar va subsidiyalar hisoblanadi. Biz bu omilda eng asosan nimaga e'tibor qilishimiz kerak bo'ladi? Ba'zi bir shahar yoki hududlarda o'sha tadbirkorlik faoliyati uchun sug'urta chegirmalari ajratilgan bo'ladi. Biz qachonki mana shu maxsus sug'urta chegirmalariga ega bo'lgan hududlarda, punktlarda o'zimizni sanoat tarmoqlarini rivojlantirib, o'zimizni o'sha logistik markazlarimizni tuzadigan bo'lsak, ko'proq foydaga olishimiz mumkin bo'ladi. Demak, ishlab chiqarishdagi mahsulotlarni yetib berishda yana biz e'tibor qilishimiz kerak bo'ladi. O'sha xalqaro chegaralarga yaqin bo'lgan hududlar yoki ko'proq savdo aloqalari majbur bo'lgan mavjud bo'lgan hududlarda, demak, qilishimiz maqsadga muvofiq hisoblanadi. Keyingi omilimiz energiya ta'minot omili hisoblanadi. Bu ham eng dolzarb masalalardan biri, energetik ta'minot, chunki barcha sanoat korxonalarida bu asosiy kerakli hisob bo'lgan parametr hisoblanadi, chunki energiyasiz albatta hech bir korxonada ishni tasavvur qilib bo'lmaydi.
Elektr energiyasidan foydalanishda biz nimaga e'tibor qilishimiz kerak? Ko'proq elektr quvvatining pasaymasligiga, to'liq o'chib qolmasligiga va ayrim tadbirkorlarning elektr quvvatining qiymatini oshirishida bizaga ko'p salbiy ta'sir ko'rsatmasligi uchun ko'proq elektr ta'minoti bilan ta'minlaydigan kompaniyalarga suyansak maqsadga muvofiq hisoblanadi. Keyingi asosiy omillarimizdan biri bu tovar, ya'ni mahsulotlar oqimi hisoblanadi. Bunda bize iste'mol qilinadigan barcha mahsulotlarni firmalarimiz moddiy oqimlarni qaysi tomonga yo'nalganligini, qayerda ko'proq oqimlar iste'mol qilinayotganini aniqlab, shu joylarda demak, bizlarni firmalarimizni quradigan bo'lsak, ko'proq maqsadga muvofiq hisoblanadi. Biz bunda xo'jalik mahsulotlarini yetkazib berishda nimalarga e'tibor qilishimiz kerak? Bundan oldingi yillarda yoki oylarda qilingan demak ishlarni, mahsulotlarni yetkazib bergandagi hisobotlarni ko'rib chiqib tahlil qilamiz va marketing qarorlarini amalga oshirib, demak ishlab chiqarish tizimida shu joylarda o'zimizni demak logistik markazimizni qurishimiz mumkin bo'ladi. Ishlab chiqaruvchilarda bundan tashqari yana ko'rishimiz mumkin qaysi axborotlarga ega bo'lishi lozim. Asosiy demak ishlab chiqarish lozim bo'lgan qancha miqdorda ishlab chiqarishni aniqlab olish va ishlab chiqarilgan mahsulotni qayerga joylashtirib demak sotishimiz mumkinligi haqida ma'lumotga ega bo'lish kerak. Bunda e'tibor qilishimiz kerakki, mahsulotni taqsimlash jarayonida ishlab chiqarishda bo'ladigan xarajatlarni tahlil qilib, minimal xarajat talab etadigan ishlab chiqarish taqsimot tizimini topishimiz maqsadga muvofiq hisoblanadi. Demak, bir qancha punktlardagi ishlab chiqaradigan mahsulotlarni biz tahlilini amalga oshiramiz va firmadagi o'zimizni oldimizga variantlarni qo'yib chiqib, shundan eng yaxshi variantni o'zimizga demak tanlab olsak maqsadga muvofiq hisoblanadi. Biz o'tilgan darslarda ham bu haqida to'xtalgan edik, ya'ni logistik markaz, uni tuzish, tamoyillari, vazifalari nimalardan iborat ekanligi. Bugungi darsimizda buni yana bir marta takrorlab, o'zimizga demak qo'shimcha yana ma'lumotlarga ega bo'ldik. Darsimiz shundan iborat edi. E'tiboringiz uchun rahmat.